ovalyutada yangi investorlar qiladigan eng katta qo'pol xatolardan biri ular o'ylashadiki narxi arzon kriptovalyutalar osonlik bilan tezda narxi ko'tariladi lekin aslida unday emas do'stlar nega bunaqaligini men sizga hozir ko'rsataman ekraningizda eng katta o'ntalikka kiruvchi kriptovalyutalar bu yerda ko'rishingiz mumkin ba'zilari juda ham arzon misol uchun mana bu yerda ripple xrp bor yo'g'i sakson sent kardano esa bor yo'g'i sakson yetti sent lekin undan keyingi ro'yxatdagi salanaga e'tibor bering sakson to'qqiz dollar ya'ni kardanoga nisbatan yuz barobardan ko'proq narxi qimmat lekin bu degani kardanoning narxi o'sib solana kabi bir yilda yuz barobar o'sadi degani emas do'stlar chunki ularning market kapitalizatsiyasi allaqachon yigirma to'qqiz milliard dollar ya'ni kardano yigirma to'qqiz milliard dollar solana esa garchi yuz barobar narxi qimmat bo'lsada yigirma sakkiz milliard dollarlik market kapitalizatsiyaga ega market kapitalizatsiya nimadan hisoblanadi biror bir kriptovalyutaning umumiy muomaladagi miqdori uning narxiga ko'paytiriladi agar siz ushbu sohani chuqur o'rganib kelajakda barqaror daromad ko'rishni istasangiz bosh sahifadagi link orqali bizning telegram kanalimiz ga obuna bo'ling va u yerda bu sohani bepul o'rganishingiz mumkin